Milli an'ana va qadriyatlarimiz, betakror san'atimiz dunyo ahlini jalb qilishi borga. Shu kunlarda Buxoroda o'tayotgan xalqaro zardo'zlik va zargarlik hamda milliy kashtado'zlik san'ati festivali boy madaniy merosimizni, qiyosi yo'q san'at namunalarini namoyish etish uchun keng va qulay maydonni yarata oldi. Dunyoning 50 dan ortiq davlatidan hunarmandlar ishtirok etayotgan tadbir dasturi nihoyatda rang-barang, turli tomoshalar, qiziqarli namoyishlar, taqdimotlar shular jumlasidan. Festivalga doir boshqa ma'lumotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Quyoshdek tovlanib nur sochayotgan zar iplar, zardo'zning boy tasavvuri, mashaqqatli mehnat asosida chinakam san'at asariga aylanadi. Ko'zni quvontiruvchi zardan tikilgan har bir milliy libos bugun dunyo ahlini lol qoldirayotgani ham rost. Xalqaro zardo'zlik va zargarlik milliy kashtado'zlik festivali doirasida xorijlik mehmonlar ildizi uzoq o'tmishga borib taqaluvchi san'at turlari haqida ko'proq ma'lumot olish imkoniga ega bo'lishmoqda. Zardo'zlik markazining ochilishi esa festivalning muhim loyihalaridan biri bo'ldi. Usta zardo'z Mahfuza Salimova tomonidan tashkil etilgan mazkur markaz zardo'zlik ustaxonasi ushbu mahsulotlarning tarixiy va zamonaviy sara namunalari muzey galereyasidan iborat. Bu yerga tashrif buyuruvchilarga qadim san'at turi haqida ma'lumot beriladi. Zardo'zlik, patdo'zlik, kashtachilik, gulburlik, tikuvchilik. Hozirgi kunda mana biz yangi sexlar ochdik. Ushbu markazda bugungi kunda 160 dan ziyod yigit-qizlar ta'lim oladi, o'qiydi, hamma keyinchalik o'zlarining maktablarini yaratadi. Ushbu maskanda hunar o'rganaman degan yoshlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Shu yerning o'zida ham o'qib, ham ishlash mumkin. Xorijlik mehmonlar markaz bilan tanishish asnosida o'zlari ham zar tikish imkoni ega bo'ldilar. Festivalning navbatdagi kuni ham tadbirlarga boy bo'ldi. Labahovuz majmuasidan to Ark qo'rg'oniga qadar bo'lgan maydonda chinakam hunarmandlar shaharchasi paydo bo'lganini ko'rasiz. Dunyoning 50 dan ziyod davlatidan kelgan usta zardo'z, zargar, kashtado'zlar ham o'z ishlarini namoyish qilishmoqda. Zardo'zlik san'ati endigina nashrdan chiqqan ushbu kitob 1-chi xalqaro zardo'zlik, zargarlik va milliy kashtado'zlik festivaliga tuhfa bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu kitobda zardo'zlik san'atining paydo bo'lishi, uning rivojlanish bosqichi, tarixi va bugungi kuni haqida so'z boradi. Zardo'zi, zamindo'zi, guldo'zi, berishimdo'zi Buxoro zardo'zlik maktabining qadimiy usullari hisoblanadi. Kitobda ularning naqshlari, tikilishi borasida ham asosli ma'lumotlar keltirilgan. Mana shu zardo'zlikka doir barcha manbalarni, mana faqat Buxoro, O'zbekiston, butun dunyo bo'yicha zardo'zlik san'ati to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni yig'ib keldim va oxirgi 3 yilda mana shuni to'plab hamma joyiga qo'yibdim. Mana shu nashrga tayyorlash arafasida edi bu narsalar. Bu to'satdan mana shunaqa bir xushxabar keldiki, har bitta inson qancha bir mehnat qilayotgan bo'lsa, o'shani mas'ulini albatta shogirdlariga qoldirishni xohlaydi. Shogirdlariga qoldirgan paytda bu 5ta, 10ta bo'lishi mumkin, 20ta bo'lishi mumkin, lekin kitob bu butun shu bizdan keyingi avlodlar uchun butun bir manba bo'ladi. Mana shu manbadan foydalanadilar. Zardo'zlik san'ati kitob albomi ushbu hunar davomchilari uchun manba bo'libgina qolmay, zardo'zlikning qadrini yanada sayqallashtirishga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatli. Buxoroga oqshom cho'kishi bilan Ko'kaldosh madrasasida xorijlik va mahalliy dizaynerlarning liboslar namoyishi boshlandi. O'zgacha uslub, o'zgacha yondashuv, har bir libos o'z davlati tarixidan so'zlaydi. Defileda asosan yosh zardo'z va kashtado'zlar ishlari namoyish qilindi. Vodiylik kashtachilarni kashtasidan foydalanib, so'zani kolleksiyamizdan olib keldik. Bugungi festivalda juda ko'p davlatlar qatnashdi. Biz bir-birimiz bilan tajribalar almashdik, bir-birimizni texnikalar ko'rib oldik. Har bitta dizayner o'zining yo'nalishi bor, o'zgarish ishini mashaqqati bor. Har bitta dizayner ishi juda ham chiroyli. O'zini madaniyatiga yarasha, o'zini dunyo qarashiga yarasha qilib yaratilgan. Xalqaro zardo'zlik va zargarlik milliy kashtado'zlik festivali davom etmoqda. Zebo To'xtayeva, Nayli Rahmatulin, Bekzod Ahmedov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Buxorodan.